Assalomu alaykum, hurmatli подписчик lar. Mana biz qayta tug'ilish ishtirokchilari Zomin ketyapmiz. Mana mashinamiz. Ishtixonga to'xtadik. Ishtixonda Toshkent Petak остановкада. Yigitlar, ketdik. Mana Alisher. Ishtixondamiz. Oz qoldi, xudo xohlasa, Zominga ham. Nizom akani ularni obunachilarga ham salom. Asadbek ukamiz. Siroj zapalchi. Nereden ketamiz? Siroj, Siroj, menga qarang. Nereden ketamiz? 16 kilometrdan keyin. Bizni kuzatishda davom eting, charchamangizlar.